Manda gapingiz yo'qmi? Yo'q. Mani sizga gapim bor edi. Mani eshitgim kelmayapti lekin hozir. Man dars kirishim kerak. Kirmaysan. Qo'limni qo'yvor. Yo'q, qo'yib yubormayman. Qaniydi hayotda ham yonimda qolsang, qo'limni qo'yvormasang. Turya qolay. Darsga kir xohlasang. Xohlagan joyingga kir. Ablah! Dodenikiga kirmaysanmi? Mani orzuyim kelajakda o'zimga o'xshagan iymonli, aqlli bolaga turmushga chiqish. Niyatingizga yeting, singlim. O'zbeksizlar-yu. Assalomu alaykum. Diplom olishdan maqsadingiz nima? Diplom bilan ham bir tiyin topa olmasligimni xalqqa isbotlash. Men o'zi kimman? Nimaga keldim bu hayotga? Nimaga hozir bu yerda yotibman? O'zima, man o'zi, ey pasho.